Kecha 11 iyul kuni Toshkent shahrida o't o'chirish uchun ketayotgan yong'in qutqaruv maxsus transport vositasi avtohalokatga uchradi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. To'qnashuv 2001-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Lacetti avtomashinasi ishtirokida sodir bo'lgan. Ushbu holatda yong'in qutqaruv avtomashinasi tezligi vazifasi bo'yicha yuqori bo'lgani aniq. Buni avariya oqibatida avtomashinalarga yetgan zararga qarab ham bilish qiyin emas. Kutilmaganda yuzaga kelgan halokat oqibatida 23 yoshli Lacetti haydovchisiga birinchi yordam ko'rsatilgan. Joriy yil 11-iyul kuni soat taxminan 16:30larda poytaxtimizning Shayxontohur tumani Yalishir Novoy ko'chasida yuzaga kelgan yong'inni bartaraf qilish uchun harakatlar ketayotgan 1997-yil tug'ilgan MA boshqaruvidagi ishsiz rusumiy yong'in qutqaruv maxsus transport vositasi hamda 2001-yil tug'ilgan SF boshqaruvidagi Lacetti avtomashina ishtirokida yo'l transport sodir bo'lgan. Avtomashina boshqarish jarayonida haydovchilardan ushbu holat bo'yicha hozirgi vaqtda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Avtomashina boshqarish jarayonida haydovchilardan maxsus imtiyozli transport vositasiga yo'l berishlarini tavsiya etamiz. Yo'llarda hushyorlikni oshirish kerakligi haqida bejiz takror va takror aytilmayapti. Sababi harakat chog'ida yo'l qo'yilgan birgina xato nafaqat mashinangiz, balki o'z joningizga ham jiddiy zarar yetkazishi mumkin.